Assalomu alaykum, assalomu alaykum, Obidjon Uz kanalining obunachilari, akalar. Bugun video syomkalarimiz, ya'ni o'zimiz xonadonimizdan olib boryapmiz. Bugun 2026-yil 21 mart, akalar, hafta kuniga shanba. Biz video syomkalarimizni o'zimiz xonadonimizdan olib boryapmiz, akalar. Xudo xohlasa, 3 dona bo'g'oz, naq bo'g'oz qo'ylarimiz kelib qoldi. Xudo xohlasa, sizlarga bularni bir qator ma'lumotini aytib o'tamiz, akalar. Xudo xohlasa, birinchi qo'yimiz 6 tish. Ikkinchi qoringa bo'g'oz. Bunisi 4 tish. Mana bu qashqasi, mana bunisi qo'zi hali, akalar. Xudo xohlasa, uchalasi ham bo'g'oz. Mana qo'ylarimiz. Mana bunisi yaqinroq, xudo xohlasa 15 kun, 20 kunligi qolgan bunisini, akalar. Xudo xohlasa, qo'ylarimizni bo'y bastlari, akalar, 85, mana birinchidagi 85 oshiqroq chiqadi, xudo xohlasa, bo'ylari. Bunisi 85. Uchinchisi qo'zimizni 80 plyusga beramiz. Bu ham 85 chiqib qoladi, xudo xohlasa, akalar. Xo'p. Narxiga keladigan bo'lsak, uchalasi bir joyga bo'ladigan bo'lsa, akalar, 17 million so'mga uchalasini bir joyga, Toshkentgacha dostavkasi ichida bo'ladi. Tanlab olishga plyus minusi bo'ladi, akalar. Tanlab olishga 6 million so'mdan narx aytamiz. Mana birinchi qo'yimiz tagi, akalar. Mana ikkinchisi. Mana uchinchisi qo'zi, akalar. Xudo xohlasa, yakkalabga 6 million so'mdan, bir joyga bo'lsa uchalasi 17 million so'mga, Toshkentgacha dostavkasi ichida. Qolgan joylarga kelishadigan joyi bor, akalar. Kimga qiziq bo'lsa, ekranda nomerga aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xohlasa, yeb ichishlari zo'r. Birinchi, ikkinchi, uchinchi qoringa bo'g'oz qo'ylarimiz. Ikkinchi partiyamizga, akalar, mana bunaqa sap-sarig'idan degan akalarimizga, mana yuzlarini ham ko'ringlar, akalar. Xudo xohlasa, bo'g'oz, mana bolasi yonida turibdi, qo'chqorcha. Mana bu qashqamiz, akalar, mana toza kashtani, mana yilqir junidan kiradiganlarga, mana buni ham bolasi qo'chqorcha. Bir haftalik qo'zichoq buniki. Idishlari ham, akalar, xudo xohlasa, bu sarig'imizni bo'yini 85 plyusga beramiz, akalar. Bolasi o'zi qo'y bo'lib qolgan, qo'chqorcha. Yana bo'g'oz qo'yimiz, 2 oylik bo'g'oz, xudo xohlasa, qochgan. Mana bolasi qo'chqor ham o'ziga yetib olgan, akalar, xudo xohlasa. Onasi 85 plyus, xudo xohlasa. Bunisi ham shunaqa 85 chiqadi, xudo xohlasa, akalar. Xo'p, yosh oyliklari, akalar, 4 tishdan 6 tishga o'tyapti bu sariq qo'yimiz. Mana bolasi. Ikkinchi bolasi shu, uchinchi qoringa bo'g'oz, bo'ylari 85 plyus. Narxiga, akalar, 14 million so'm. Ozgina o'tib beradigan joyi bor, akalar, mana qo'chqor bolasi bilan. Xo'p. Bu qashqamiz, akalar, mana toza kashtan. Simjun, mana bolasi ham yiltir qo'zi, xudo xohlasa. Mana bunda razrezlari, buni ham bo'ylari 85 chiqaveradi, 85 plyus bu ham, xudo xohlasa, akalar. 4 tish qo'y, ikkinchi bolasi shu. Bunisini 10 million so'm, Toshkentga to'g'ri dostavkasi ichida, akalar, mana. Toza kashtan yiltirdan keladigan akalarimizga, sap-sarig'idan keladigan akalarimizga, mana bolasi ham oq yuz, quloqlari ham mana, akalar, xudo xohlasa. Mana dumba razrezlari ham o'ta kelishgan qo'yimiz, xudo xohlasa. Kimga qiziq bo'lsa, akalar, ekranda nomerga aloqaga chiqaverasizlar. Mana qo'ylarimiz bir qator dumba razrezi, hamma yog'ini ko'rsatib o'taylik. Kimga qiziq bo'lsa, akalar, ekranda nomerga aloqaga chiqaverasizlar.